Ke, ana mahalladagi Islom boru, mana buz tashadi. Ey Islom, men ukamga qo'l ko'taribsanmi? Qo'ling o'sib qoldimi shunchalik? Ha, Ulug' aka, assalomu alaykum aka. Ukangizdan so'ramadingizmi zashto yeganini? Yo'q, eshitganim yo'q hali. Men ikkita tomonni eshitaman, keyin xulosa chiqaraman. Aka, mani akam siz yoshligimizda qaqqadir chiqib ketsangiz, yugurib borib xizmatingizda bo'lganmiz, aka. Bu bolaga ham tag'in kimdir xafa qilsa, borib nakazat qilganmiz boshqasini ham. Prosta boy bitta magazinga chiqib kelsam, cho'rtingmanmi deb oradan so'kib qochib ketdi. O'sha borib aka biz peshadim. To'g'ri ish bo'lmadimi, aka? Hey, Toycho, meni onamdan so'kib qo'yibsan-ku. Qanaqasiga? Birovni onasidan so'ksang, o'zingni onangdan so'kkan bo'lasan. Tushundingmi, ukam? Boshqa bu ishni qilmagan. Bor nariga borib tur. Ukam, erkakchilikda bo'lib turadi. Esingdan yoshligimizda biz ham shunaqa yurardik. Men sendan ukam o'rniga uzr so'rayman. Ya akaning uzr so'raysiz, aka. Men sizdan uzr so'rayman, urib qo'ydim ukangiz avvalambor. Bizni tarbiya qilmasak ukamiz o'zimizni. Kim tarbiya qiladi boshqa aka? Ertaga ko'chaga chiqadi, boshqasi onasini so'kadi, aka. U noto'g'ri narsa, aka bu. Shuning o'zim urib qo'yib tarbiya qilib qo'ydim, aka. Memor uzr lekin. Ukam, menga qara. Bu birinchisi yo oxirgisi bo'lsin, tushundingmi? Mayli bu begona emas. Men borib boshimni egib, ukamdan uzr so'radim sen o'rningga. Yana kimnidir onasidan so'kib yursang, men javob bermayman boshqa. Ke, ana mahalladagi Islom boru, mana buz tashadi. Ey Islom, men ukamga qo'l ko'taribsanmi? Qo'ling o'sib qoldimi shunchalik? Ha, Ulug' aka, assalomu alaykum aka. Ukangizdan so'ramadingizmi zashto yeganini? Yo'q, eshitganim yo'q hali. Men ikkita tomonni eshitaman, keyin xulosa chiqaraman. Aka, mani akam siz yoshligimizda qaqqadir chiqib ketsangiz, yugurib borib xizmatingizda bo'lganmiz, aka. Bu bolaga ham tag'in kimdir xafa qilsa, borib nakazat qilganmiz boshqasini ham. Prosta boy bitta magazinga chiqib kelsam, cho'rtingmanmi deb oradan so'kib qochib ketdi. O'sha borib aka biz peshadim. To'g'ri ish bo'lmadimi, aka? Hey, Toycho, meni onamdan so'kib qo'yibsan-ku. Qanaqasiga? Birovni onasidan so'ksang, o'zingni onangdan so'kkan bo'lasan. Tushundingmi, ukam? Boshqa bu ishni qilmagan. Bor nariga borib tur. Ukam, erkakchilikda bo'lib turadi. Esingdan yoshligimizda biz ham shunaqa yurardik. Men sendan ukam o'rniga uzr so'rayman. Ya akaning uzr so'raysiz, aka. Men sizdan uzr so'rayman, urib qo'ydim ukangiz avvalambor. Bizni tarbiya qilmasak ukamiz o'zimizni. Kim tarbiya qiladi boshqa aka? Ertaga ko'chaga chiqadi, boshqasi onasini so'kadi, aka. U noto'g'ri narsa, aka bu. Shuning o'zim urib qo'yib tarbiya qilib qo'ydim, aka. Memor uzr lekin. Ukam, menga qara. Bu birinchisi yo oxirgisi bo'lsin, tushundingmi? Mayli bu begona emas. Men borib boshimni egib, ukamdan uzr so'radim sen o'rningga. Yana kimnidir onasidan so'kib yursang, men javob bermayman boshqa.